Endi hozir ko'rsangiz, ko'chaga ko'rsangiz, alhamdulillah ro'molliklar ko'payib qoldi. Hijobliklar ko'payib qoldi. Ko'zni quvontiradi. Lekin mana bu internet tarmoqlarda o'sha hijobli kiyib olgan, balkim ular ataylab kimmi tomonidandir uyushtirilayotgandir, uni orqasidan pul berib qildirayotgan allaqayerda bir fohishalarga buzuq qalbida na xudosi bor na oxiratdan qo'rqmaydigan bir qizlarga pul berib qildirilayotgandir, uni biz bilmaymiz. Hijoblilarni har tugul yomon ko'rsatishlik uchun qilinayotgandir, uni biz bilmaymiz. Dinni zarar uchun qilinayotgan biz bilmaymiz. Nima bo'lganda ham xudo bilib turibdi. Lekin hozir shunaqa qizlar ham ko'payib ketdi. Hijob kiyib olganda har xil o'yinlar, o'sha internet tarmoqlarida o'g'il bolalar bilan quchoqlashib bir hali internetga tarqatayotganlar bor. Ular biz ularni dindor deb o'ylamaymiz. Ular kimnidir qo'lidagi bir qo'g'irchoq. Yana bir kita chiqib qoptida har xil haliga arab o'yinlariga o'ynab o'zini butun ahvoli bir fohisha sifatda yana nima deydi, biz karantinda zerikkanligimizdan shu ishni qiluvdik. Shunga savol beryapti, o'sha iflosga savol beryapti. Siz o'zi nimadan qo'rqasiz desa, nimadan qo'rqama? Hali nimadan qo'rqishligini ham bilmaydi. Kimdan qo'rqishligini? Siz to'g'risidagi qancha odamlar negativ masalan fikrlar bildiryapti, yomon salbiy munosabatlar bildiryaptisa, ular ishi menga qizig'i yo'q deyapti. Juda qizig'i bor. Chunki payg'ambar alayhisolatu vasallamning huzurlaridan avval yetgan biz bir mayitni ko'tarib o'tishdi. Ko'tarib qabristonga olib ketyapti. Orqadagi odamlar u odamni naqadar yaxshi ekanligi haqida gapirib ketishyapti. O'sha qabriston ketayotgan yaxshi odam edi, Alloh rahmat qilsin, undog'idi. Payg'ambar rasulining bitta vojib bo'ldi dedilar. Yana birozdan keyin ikkinchi odamni ko'tarib o'tdi, orqasidagi ketayotgan odamlar uni yomon odamligini gapirib o'tishdi. Payg'ambar alayhisalom vojib bo'ldi dedilar. Sahobiylar, ey Allohning rasuli, nima vojib bo'ldi dedingiz? Avvalgisiga ham vojib bo'ldi dedingiz, keyingisiga ham vojib bo'ldi. Avvalgi insonning yaxshiliklari haqida, yaxshi inson ekani haqida gapirib ketayotgandi, vojib bo'ldi degani bu insonga jannat vojib bo'ldi dedim. Keyingisini esa yomonliklari, yomon inson ekanligi haqida gapirib ketayotgandi, vojib bo'ldi degani unga do'zax vojib bo'ldi deganligim deganlar. U o'ylamasin bu odamlarni bu bildirayotgan fikrlari bularga nisbatan bu do'zaxiga hujjat bo'ladi. Ertaga bu fikrlar uni do'zaxga tiqadi. Chunki haqiqatda uni qilayotgan gaplari, uni o'zini tutishligi musulmonchilikka zarracha ham aloqasi yo'q. Umuman dindan umuman aloqasi yo'q. Bilmayman, qaysi sho'ring qurg'ir ertaga bunga uylanib kim uni xotin qiladi, men bilmayman. Lekin sho'ri quriydi kim xotinlikka olsa. Chunki bularni erini er o'rnida ham ko'rmaydi, odam deb hurmat ham qilmaydi, odamda munosabatda ham bo'lmaydi bular.